Ogohlik davr talabi. Mana biz 2023 Darkman Blue Gentra'ni 35 ming yurgan, kraskalar toza deb sotuvga qo'yganmiz. Mashinani klient ko'rib xarid qilyapti. Kraskalarni o'zi uchun bitta tekshirib olyapti. Ish jarayoni ketyapti. Videoning davomida qanaqa natija bo'ladi sizlarga qo'yib boramiz. Xudo xolasa biz aytilgan gapimizni javob qilganmiz. Agar biz aytgan joydan kraskalar chiqib qoladigan bo'lsa, toza deb sotgan mashinalarimizdan kraska chiqib qolsa, $200, $300 qaytarib beramiz. Gapimizga javob qilamiz. Mana kraskalar tekshirib bo'ldik, natijalar xolisona. Mashinalar radnoy ekan, kraskasi yo'q ekan, toza ekan. Idealniy mashina. Ko'rib turibsizlar, mana xolisona o'zlaridan ustani o'zi gapiryapti. Oluvchi bu yoqda turibdi, chiqishni xohlamadi. Kimga shunaqa sifatli xizmatlar kerak bo'ladigan bo'lsa, aka-ukaga tashrif buyuraverasizlar. Sog' bo'ling, salomat bo'ling.